Assalomu alaykum hurmatli azizlar, sizlar bilan yana Sirojdan. Azizlarim, internetda pul ishlashning yana bitta saytini sizlar bilan tanishtirib o'tmoqchiman sizlarga. Bu sayt qanday ataladi? Golden Breeze. Birdis. Unuttirmuncha kelishmaydi azizlar, uzr. Bundan oldingi Rich Biorsga o'xshagan. Xuddi bu ham xuddi o'shanaqa ikkalasini ish jarayoni bir xildaqa. Prosta bu boshqa nom bilan ataladi. Bu yerda ishlash qanaqa? Bunda ham xuddi o'shandaqa tovuq sotib olasiz, tovuqning tug'ilgan tuxumlarini sotib daromadga kirasiz. Bu yerda oddiy registratsiyadan o'tasiz. Tak. Mana profilimga kiramiz. Profilga qachon kirganman bunga? 22-aprelda registratsiyadan o'tgan ekanman. 22-registratsiyadan o'tganman va tekshirish uchun 50 rubl pul snimat qilganman. Вот выплачено 50 rubl ko'rsatib turibdi. Так. Endi skaltimizga kiramiz. Qani skaltimizda qancha tuxum bor ekan? Mana endi krasniy tovuqdan 2 ta bor, ko'kidan 3 ta bor, mallasidan 17 ta, sariqdan 23 ta, yashildan 42 ta bor. Tak, tovuqlar tug'gan tuxumini yig'ib olamiz va prodajaga qo'yamiz. Tak, prodaja. Tak, mana keldi. Sotamiz. Bu yerda qanaqa razницasi bor? Rich Biorsda 50 kellik edi. Bu yerda Golden Biorsda esa 70 ga 30, 70% для вывод нет. 70% ketadi для покупки, 30% для вывод. Pul chiqarishga ketadi. Bizda hozir balansimizda mana shuncha summa yig'ildi. Tuxumlarni sotdik. Mana sizlarda hozir tovuqlarni summasi bilan tanishtirib o'taman. Mana azizlar. Bu saytda uncha qimmat emas. Bu saytda tovuqlar uncha qimmat emas. Endi azizlar, sizlar bilan birgalikda hozir bundan pul chiqarib ko'ramiz. Bu yerda bonus ishlasa bo'ladi ekan. Bonusda mana bosib ko'ramiz tugmachasiga. Mana azizlar 82 monet ishladim. Endi pul chiqarib ko'ramiz. Pul chiqarish qanday bo'ladi? Заказать выплату. Buni qilib ko'ramiz. Bundan kошелек tanlaymiz. Tak, tekshirib ko'ramiz. Kошелегimizda nomerini teramiz. Tak. Вот так. Hozir men kошелегimning kodini terib olayin. Bir soniya uzr azizlar. Tak, bu yerda qancha chiqarib olishimiz mumkin? 9786. 9786. Заказать выплату bosamiz. Endi azizlar, sizlarga aytib o'tganim 97 rubl chiqarar ekanman. Informatsiya ko'ramiz. Birinchi oplata 72 da, 72 часа, 72 часа. Второй выплата 48. Tretий aslida bir kun ichida tushadi. Birinchisini tekshirib ko'rganman, bu 78 soatda kelib tushgan. Mana ikkinchisi o'sha 48 soatga belgilandi. Azizlar, bu bilan albatta bu to'layapti. Albatta endigi videomda bu kошелегimga tushib kelsa, ikkinchi videoni albatta sizlarga ko'rsatib o'taman. Azizlar, bu albatta pul to'lab kelayotgan saytlardan bittasi. Endi hozir для покупкаga bo'lgan joyimizda summalardan tovuq sotib olamiz. Tak, 10500 bor ekan. Bundan bitta olamiz. Sariq mallasidan 2 ta olamiz. Ya'ni 500 rubl qoldi. 500 monetga skaltimizdan turaversin. Azizlar, mana sizlarga bir yaxshi sayt pul ishlasa bo'ladigan azizlarim, sizlarga omad tilayman. O'zingiz omadingizni sinang, pulni qiling azizlar. Bu yaxshi sayt. Azizlarim, omadlaringizni bersin. Sizlar bilan Sirojdan bo'ldi. Agar yoqqan bo'lsa, like tugmachasini bosib turib kanalimizga obuna bo'ling sizlar. E'tibor uchun kattakon rahmat.